Assalomu alaykum aziz birodarlar. Bugungi obzorimiz mana 3 ta ho'kizchamiz sotiladi. Dehqonni uyidan esingizga bo'lsa, akadan 2 ta ho'kiz chiqaruvdik qish paytiga. Mana uni taqib qo'yamiz. Mana bu yerga taqib telefonni. Aka yaxshimisiz? Yaxshi, assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Bular necha oylik? Bular 6 oylik, 7 oylik, 8 oylik. 6 oydan 8 oylikgacha. Uchalasi 1 oy farqi bor. Mana 8 oylik bo'lsa kerak. Manzilimizni aytib o'taylik. Manzilimiz Samarqand viloyati Tayloq tumani, Tayloq City'ni to'g'risiga, zapravkaning yonida ozgina kirganda 200 metr kirganda uylari 3 ta ho'kizcha sotiladi. Bugungi sanamiz 1-avgust, haftaning shanba kuni 2026-yil. Mana bitta mollarni ko'rsatamiz. Mollar mana bu 8 oylik ho'kiz. O'zimizning eski shvedning parodasidan. Hozir po'choq bergansiz a? Mana har bittasini bitta ko'rsatamiz. Bu donaga ham sotiladi, uchalasi bir joyga ham sotiladi, farqi yo'q a? Yo'q, farqi yo'q. Farqi yo'q. Misol uchun bir kishiga bitta donaga pul bo'lsa, bittasini ham sotiladi, farqi yo'q a? Mana ikkinchisi. Ko'ryapsizlarmi? Bunga beda bergansiz. Shoxli variant eski shvedlarning parodasidan. Mana. Keyin bo'ylarni ham aytib o'tamiz. Bu 6 oylik atrofga mana. Mana uchinchisi. Bunga ham beda berganmiz. Tashqariga olib chiqib bitta yeyishini, ichishini hamma joyini ko'rsataylik. Hech qanaqa sog'ligiga muammo yo'q a? Yo'q, javob. Yeyishi, ichishi yaxshi. Yaxshi. Ularni obunachilarni ko'p kutirib turmasdan narxini ayting. 58 million deymiz, ya'ni kelishamiz. Uchalasimi? Ha. 8 ni olib taylang, 50 million de. 50 million chakam. Kama? Ha, kam. Ustiga kelib savdo qilib oladi. Ha, molni ko'rsin. Donaga nech puldan? Mana shu kattani olaman desa nech pul? 22 million bu katta. 22 million deyapsiz. Ha. 22 million. Sal kelishtirib ayting. Kelishamiz, kelsin, ko'rsin. Ha, kelishamiz. Misol uchun videoga katta ko'rinishi mumkin yoki mayda ko'rinishi mumkin. Ustiga kelib, ko'rib savdo qiladi. Mana. 17 millionmi maydasi? Ha, maydasi. Maydasi 17 million, kattasi 22 million aytyapti. Hozir promo efir qildik. Shunga narxlarni ozgina bilib oldik, sal kelishadigan joyi bor. Bor. Dastavka xizmatimiz-chi? Shu nima topib beramiz? Mashina topib berasiz, mashinangiz yo'q ekan. Topib beramiz, o'zi kelishadi. Deyapti. Mashina bor. Hozir mashinadan muammo yo'q. Muammo emas. Yeyishi ichishiga bir hafta nimasi bor, kafolati bor. Misol uchun olib boradi, yemasa, ichmasa va olib borgandan keyin damlatib qo'yib boshqa qilmasdan, faqat yemasa, ichmasa mana o'zi kelib ustiga ko'radi-da, mana po'choqni qara. Qanday po'choqni nima qilyapti? Hozir yozga po'choqni yaxshi yeydi bular. Po'choq beda yo'qdi, tamom. Mashalloh. Azizlar, videomiz qisqacha va lo'nda bo'ladi. Kimga kerak bo'lsa aloqa chiqasizlar. Manzilni yana bir marta tushuntiramiz. Ko'p obunachilar tushunmayapti. Hozir Telegram gruppa chorvadolarga lokatsiyasini tashlab qo'yamiz. Shu lokatsiyaga yo pastdagi nomerga telefon qilsangiz, Telegram bor-a? Bor. Telegram bor, shu 95likka. Shunday Telegramga tashlab beradi, lokatsiyani to'g'ri uylariga keladi. Shu katta ko'chadan 200 metr ichkariga, ko'p uzoq emas. Mashalloh.